Sevishganlar yuraklarida aylanadi qo'shiqlarimiz. Gullarni chiroyligini qaranglar. Do'stlar, kecha klipimiz chiqdi. Xabaringlar bor, mana bir kunda 1 million ko'rildi. Zo'r, zo'r. Kattakon rahmat muxlislarga, qanchalik. Rahmat. E'tibor. Sizga ham rahmat, joni sog' bo'lsin. Mana shu narsalar hozir o'zlariga endi aytaman, endi mana shu musofirliklarda yurgan paytim shu narsalarni Ollohdan so'raganman. И Allohim behisob shukur, shu ustozni ko'ngillariga meni yuzimni yoritib qo'ygani uchun ustoz umringiz uzoq bo'lsin. Bitta narsani aytaman, ustoz, shaxsan men uchun, endi bilmadim qolganlarga, shaxsan men uchun dunyoda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist bo'lib qolaman, ustoz. Joningiz sog' bo'lsin. Rahmat. Oying ko'rdimi klipni? Ko'rdilar, yig'lab duo qildilar sizni. Mana Tolib bilan gaplashib o'tiribmiz. Xursand bo'ldi. Mana prodyuser topibdi. Man o'ziga aytdim, sanga bitta prodyuser kerak. Endi ozgina pullarga qiziqma hozir. Hozir faqat ishlaydigan payti. Eng ko'p yoshlar xato qiladida, haligi jiddiy ishlamaydi, prodyuser bilan ishlamaydi. Adminni oladida, ha, bu yog'iga faqat to'y bo'ladi deb o'ylaydi. Juda katta xato. Mana artistdan chiqqan ko'p san'atkorlar ham juda haligi noprofessional ishlashyaptida. Bu narsani mahsuli bo'lmaydida. Man to'g'ri qilibsan. Boshida ham aytganman Tolibga, prodyuser topgin. Bu yog'iga endi jiddiy ishlagin. Kontrakt qilibdi mana. Klip ham olgan. Qachon klip? Yakshanba kuni, xudo xohlasa, klip. Klip съёмка qilyapti. Bo'ladi, xudo xohlasa. Молодец. Duo qilinglar. Ha, duo qilib turinglar, xudo xohlasa. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi bo'ladi. Undan boya o'zingizni maslahatlar. Maslahat, обязательно, контроль dasan. Контроль, ha. Noto'g'ri qilsang, qulog'ingni shartta Bo'ldi, bo'ldi. kesamiz. Uydagilaringga yoqdimi klip? Yoqdi, zo'r. Yoqdimi? Hammalari Qarindoshlar. telefon tinmayapti. Xalqimizga juda ham yoqdi. Samimiy klip bo'libdi deyishyapti. Mani ham nimam, tanishlarim yozib yotishibdi Telegramdan. Bo'ldi, endi duo qilinglar bu yog'iga. Xudo xohlasa, mana yangi yangi kliplar qiladi inshaalloh. Va'da qilyapti. Xudo xohlasa, ha. Har oyda, ja bo'lmasa har 2 oyda bitta klip Bo'ladi, ha, qilamiz. xudo xohlasa, ha. Ha, xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Anaqa qilish yo'q, kibrga berilish yo'q. Yo'q, ha. Звезда lik qilish yo'q. 3-4 yil ishlash kerak. Хорошо. Sog' bo'linglar. Mana holimda gaplashib o'tiribmiz. Maza qilib. Maza qilib. Sog' bo'ling. Joningiz sog'.